Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli Arzon bozor kanalimiz obunachilari. Mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar va оптом chilar yig'ilgan qishloq shu Saroy qishlog'iga yetib kelganmiz. Saroy qishlog'idan Omonbek akamiz xonadonlariga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum. Omonbek akamiz. Assalomu alaykum, obunachilar, tuzukmisizlar? Charchamasdan videoni oxirigacha kuzatib boringlar. Xudo xohlasa, narxlari o'ta go'zal bo'ladi. Layk bosish esdan chiqmasin, kanalga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqmasin. Omonbek aka, bugunga nechi bosh? Uka, bugunga 8 bosh. Narxi arzon, yengil, shu ozgina, tozgina deganlarida mana ko'ring, o'zingizda mana bir qator ko'rsatib o'tinglar. O'ta go'zallaridan kelgan, xudo xohlasa. Narxlar bittalabmi yo оптом gami? Оптом ga ham bo'laveradi, donalab ham, juplab ham, ikkita qo'shni kelishib bitta o'rtada olishsin, доставка qilib yetkazib beramiz. Boshlaylik bugungi videomizni. Omonbek aka, bu mollar qayerda aka? Qirg'izistonniki mana. Qirg'iziston, Bishkek. Endi o'zimiz borib olib kelinmagan, Qirg'izistondan o'tgan hududlardan kelgan. Ular bo'ylarni Qirg'izbek oldin o'tgan. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, 115 plyus chiqadi. 115 plyus, 120. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Hop, mana. 117 chiqayapti mana. 117, 115 ga olishsin, xudo xohlasa maza qilib boqishsin. Mana bu narsani narxiga keladigan bo'lsak, hop. 16 million 500 ming so'm 16 million berishadi, 500 ming so'm. доставка qilib beramiz, uylariga kirib boradi, arqon nuqtalari bonus sifatida kirib boradi. 16 million 500 ming so'm. 16 million Xayri 500 bor. ming so'm. Telefon qilsa xayri bor. Endi mana bittasini bitta chiqaraylik. Ya'ni ozgina sozgina bo'lsin, video ham bunaqa cho'zilib ketmasin. To'rttasini bir qator ko'rsatib qo'ying. O'ta go'zallari mana ular. Manasi ham o'ta go'zal mana. Manasi ham o'ta go'zal narsa, oq bosh. Oyoqlari ham o'ta baquvvat narsa, orqalari ham keng. Mana. Bunisi ham toza shivet mana. Suyagi bo'lsa qo'yi ham bor, orqasi ham mana pachka. Keng narsa, o'ta zo'r narsa mana. Ular narxlarni qancha deysiz? Hop, mana bularni narxini hop 15 million 600 demaylik. 15 yarimdan berilsa, telefon qilsa to'rttalasini bitta joyga 15 yarimdan Xayri bor. xayri bor. Xayri bor. Telefon qilsa, xudo xohlasa, savdo olamida kanalning nomi Arzon bozor. Arzon bozor. Arzon bozordan chiqyapmiz deyishsa, xudo xohlasa, chiroyli qilib, yengillatib, kelishtirib yo'lida qilib beriladi. Bunisini ham Keyingilar. ko'rsating mana. Esto variantidan. Orqalari ham o'ta kelishgan mana. Tumshuqlari oq, ko'zlarining atrofi oq mana. Bu yerlari ham oq mana ko'ring. Oyoqlari ham o'ta baquvvat narsa mana. Orqadan ham bitta olinglar mana. Ular narxlari qanaqa bo'ladi? Bittalabmi yo? Hop. Buni narxini, bunisini ham jupiga chiqaraylik. Bunisi ham shved. Ko'kimtil variantidan ko'ring. Toza narsa. Buni bo'ylariga keladigan bo'lsak, hop 115 chiqdi. 115. 113 ga olishsin mana ikkalasini. 113 ga olishsin. Hop. 15 million 200 emas, mayli. 15 million so'mdan ikkalasini 15 million bitta joyga so'mdan. olishsa, Xayri bor, o'tib xayri beriladi. bor, telefon qilishsa, xudo xohlasa chiroyli qilib kelishib доставка qilib beramiz. Har doimgidek arqon nuqtalari bonus Bonus. sifatida kiradi. Mana. Va yedishlik qanaqa? Hop, 7 ishchisiga bir hafta garantiyasi bor. Yesa ichsa ularga, yemasa ichmasa bizga. Endi bono variantini ko'rsating. Bunisi ham o'ta go'zal narsa, ko'ring. Turishi ham bir o'ta bo'lakcha. Kamiga qirg'iz. Qirg'iziston, Bishkek. Qirg'iz. Ko'ring. Paxmaqgina. O'ta bo'lakcha narsa. Endi telefonda bu qanaqa ko'rinyapti bilmayman. Bu lekin tabiiy ko'rishsa o'ta zo'r narsa. Bunisi ham bor. Semental va gibrid chatishgan. Mana. Ko'ring. Ular narxlari qanaqa bular? Hop, buni narxlari degan bo'lsak, 14 200 ming so'mdan 14 200 ming so'mdan xayri bor. Xayri bor. Lekin tanlab olamiz deyishsa, hop, 14,5 million so'mga tanlab olishaveradi. Video davomida xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz.